Assalomu alaykum hammaga. Akalar, 2 kun oldin olib qo'ygan Hyundai Elantra mashinamiz xolos bitti. Salon laminatsiyasi qolgan edi. Hozir kimsikadan keyin bitirib yuboramiz. Biz boshlagan bolalar. Уже motorlarning полный чисткасini tugatdik. Ideal darajada bo'lgan, даже orqa tomonlari bilan, ichlari bilan полный hamma joyi ideal darajada bo'lgan. Salonlari ham chotki bo'lib, gilamlarigacha tozalanib, apshipkalari, ko'jalari ma'qul holatga kelib, yangidek bo'lib qolgan. Buni alohida bitta postga o'ramiz. Spark mashinasini olib qoldik. Ikkita oldiga 50 talik qo'shib beryapmiz. Laboyga so'ng slash qilib beryapmiz. Orqa laboyga yana bitta 100 talik urib, 240 chotki qilib ishlarini qilib beramiz. Tayyor mashinalarimiz hammasi ko'chada.